Assalomu alaykum. Yaxshilar bahorning ilk kunlarida siz bilan ko'rishtirganimizdan juda ham xursandmiz va bundan siz ham xursand bo'lsangiz kerak. Ayni damda bizni tomosha qilayotganlarga bahordagi go'zallik va iliqlik tilaymiz. Shunday ekan, yoshlar telekanallar uzoqlashmang. Bizda esa dastlabki klip. Marhamat. Mana qo'shiq so'zlariga monand qo'limga alvon lolalar olib oldim. Juda ham lolalarni yaxshi ko'raman. Sizning hayotingiz ham, bahoringiz ham xuddi mana shunday gullardek go'zal bo'lsin azizlar. Bugun sizlardan kelgan eng go'zal SMS-larni o'qib berishga harakat qilaman. Siz ham bizga noodatiy quvnoq kayfiyatdagi SMS xabarlarni yo'llashga harakat qiling. Demak, doimiy manzilimiz o'sha 1700 raqamlariga gap so'zdan so'ng SMS xabarlaringizni yo'llashingiz mumkin. Men esa dastlabkilarini o'qib beraman. 9015 raqamdan kelgan To'lqin aka, sizni yaxshi ko'ramiz deganlar. Shuningdek, bahor barchangizga muborak bo'lsin yurtdoshlar. Har doimgidek bahor gullaridek nafis va go'zal bo'lib yuring debdilar. Rahmat. 8-mart bilan barcha o'zbek ayollarini tabriklayman. Doim bahor gullaridek chiroyli bo'lib yursin. Jizzaxdan Mehriniso 7285 raqamidan yo'llabdilar. Oyjonim va dadajonim, sizlarni yaxshi ko'raman. Turmush o'rtog'im Ezozani ham deganlar 7795 raqamiga yozdi. Assalomu alaykum. Marg'ilon shahridagi 1-chi davlat ixtisoslashtirilgan umumta'lim maktabining 8-sinf o'quvchisi Abdurahimova Mubinaxon. Men sizni hurmat qilaman deya sinfdoshlar 7285 raqamidan yo'llaganlar. Salom hammaga. Dadasi tezroq tamaddi qilib oling, ishga kech qolyapsiz. Qizlarimga va dadasiga salom deya 4607 raqamidan kelgan. Menimcha bu xabarni bizning doimiy muxlisimiz ertalabdan yozib yuborgan bo'lsa kerak. Bizga onam va opamlarni kelayotgan bayramlar bilan tabriklayman. Deristondan Shahzod 9497 raqamidan yo'llabdilar bu xabarni. Andagen qishlog'idan Usmon, barcha oila a'zolaringa salom yo'llamoqchiman deganlar 8873 raqamidan kelgan xabarlar. Azizlar, eslatib o'taman, bizga SMS xabarlaringizni noodatiy tarzda yo'llashga harakat qiling. Eng quvnoq kayfiyatda yozilgan, eng bir hamma muxlislarimiznikidan boshqacha SMS kelgan raqamni biz topamiz va shu SMSni yo'llagan muxlisimizga biz o'zimiz qo'ng'iroq qilamiz. Demak, faol bo'ling azizlar. Manzilimizni yana bir marta eslatib o'taman. Ko'p muxlislarimiz mana so'rashibdi. So'ragansiz-u, lekin o'zingiz qanaqa qilib unda SMS xabar yo'lladingiz? Menimcha Instagram manzilimizni so'rayotgan bo'lsangiz kerak. Instagramdagi Yoshlar telekanalining rasmiy sahifasi Yoshlar TV va mana shu yerda aynan kliplarni buyurtma qilishingiz mumkin. Navbatda muxlislar tomonidan so'ralgan klip, marhamat. Azizlar, siz Yoshlar telekanalida jonli efirda SMS chat dasturini tomosha qilyapsiz. Qo'limdagi lolalarni esa suvga joylashga ulgurdim, so'lib qolmasin deb. Ko'pchilik shkafini ochib, kiyim javonini ochib, qishki kiyimlarni joylab, bahorgi kiyimlarni, bahor mavsumidagi kiyimlarni chiqarganda oynaga qarab, ko'zgu qarshida Vinni Puxni ko'radi. Chunki qishda anchagina ko'pimiz vazn to'plashga ulguramiz. Xo'sh, sizlarda bahorga qanaqa rejalar bor? Ko'pchilik parhez boshlagan bo'lsa kerak, yoki bo'lmasam yana ham go'zallashish uchun kosmetolog huzuriga yugurgan, yoki quyoshdan saqlanish uchun qandaydir vositalarni xarid qilish uchun bozorga borib, mana shunday mahsulotlarni sotib olishga ulgurganlar ham talaygina oramizda. Xo'sh, bahor mavsumidagi rejalaringiz qanday azizlar? Shuningdek, bahorda ko'pchilik mavsumiy gripplarga yo'liqadi. Ularga qanday maslahatingiz bor azizlar? Bizga yozib yuborishingiz mumkin. Hozir biz onajonlarimizga atalgan tabriklarni, salomlarni o'qib beramiz. Men onajonimni juda ham yaxshi ko'raman. Ko'p xafa qilaman, bilmasdan meni kechiring onajon deganlar 4171 raqamdan kelgan. Salom ota-onamga va ukalarimga. Chirchiq shahridan muxlisingiz Gulshoda. Rahmat Gulshodaxon, 1490 raqamdan kelgan xabar ekan bu. Men dadamni va oilamni yaxshi ko'raman, ishlariga omad deya 4982 raqamdan kelgan. Azizlar, siz ham bizga 1700 raqamlariga gap so'zdan so'ng SMS tabriklaringizni yo'llashingiz mumkin. Onajonim, farishtam, sizni juda ham yaxshi ko'raman, 1798 raqamdan kelgan. Yana bir xabar. Hammaga alangali salom. Sizlarni bahorning 2-kuni bilan tabriklayman. 23-chi maktab qizlarini 8-mart bilan tabriklayman deya Sevinch 0837 raqamdan yo'llaganlar. Salom butun O'zbekiston ahliga, ota-onam bor, qaysi boydan kamim bor deganlar 55-51 raqamdan kelgan. Mana shu boylik sizni hech qachon tark etmasin deymiz. Yana bir xabar. Moychechak yerda chiroyli o'sardi.
Boshingizdan o'sgani ham qolishmabdi debdilar. 56-78 raqamidan kelgan. Rahmat, rahmat. Yana bir xabar, ota-onam bor, qaysi boydan kamim bor deya bu xabar ham kelgan, lekin boshqa kishidan 63-59 raqam egasi Shohruxdan kelgan xabar ekan. Qo'qon davlat pedagogika instituti fizika yo'nalishi 1-kurs talabalariga omad, 52-13 raqamidan kelgan. Salom adajonim va ayajonimni juda ham yaxshi ko'raman. Juda sog'indim va Turkiyadagi akajonimni ham sog'indim deb Jizzaxdan Sitora 48-31 raqamdan yo'llaganlar. Forishdagi Islom dorixonachiga salom, do'stidan 65-50 raqamdan kelgan. Salom hammaga deganlar 54-75 raqam egasi. Men sizni SMS'ingizni o'qidim, lekin xabaringizni yanada qiziqarliroq yo'llashingiz mumkin edi azizlar. Bizga eng noodatiy xabar yo'llagan muxlisimizga biz o'zimiz qo'ng'iroq qilamiz va shu fursatdan foydalanib yaqinlaringizni shaxsan o'zingiz tabriklab qolishingiz mumkin. Demak, navbatdagi klipni sizga hozir namoyish qilamiz. Siz esa bizga qanday noodatiy SMS yo'llash haqida o'ylab turing. Marhamat. Azizlar, siz bizga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin bo'lgan raqamni aytib o'taman. Siz esa yozib oling. 71 kodi bilan 214-16-21 raqamlarga qo'ng'iroq qiling va dildan suhbatlashamiz. Demak, 17-00 raqamlarga kelgan SMS xabarlarni o'qib beraman. Salom hammaga, men Sirdaryo tumanidan Sherzod Ziyayev. Men butun O'zbekiston ahliga salom. Sherali Jo'rayevdan qo'shiq so'raganlar 27-27 raqam egasi eslatib o'tamiz. Instagramdagi Yoshlar TV sahifamiz orqali qo'shiqlarni oldindan buyurtma qilishingiz mumkin. Onasi eng katta sovg'a o'g'limiz uchun. Rahmat. Vaqtimizga sog' bo'l turmush o'rtog'ing Farruh 40-77 raqamdan kelgan. Salomlar Bulung'ur ahliga hammani kelayotgan bayramlar bilan tabriklayman deya Ziyodillar 20-50 raqamdan yo'llaganlar. Yana bir xabar. Forishdan Islom ota onamga alangali salom yo'llayman. Doimo baxtimga sog' bo'lsin. Ularni juda ham yaxshi ko'raman deganlar 80-92 raqam egasi. Barcha G'uzor tumani Batosh qishlog'idagilarga salom. Mamma Siddiq 64-73 raqamdan yo'llaganlar. Rahmat. Olg'a realchilar deganlar 54-75 raqam egasi. Xo'sh, hozir bu xabardan keyin Barselona muxlislari juda ham ko'p SMS'lar yog'dirsa kerak. Onajonimni kelayotgan bayram bilan tabriklayman. Iltimos, qo'shiq so'raganlar 06-72 raqam egasi. Hozirgina aytib o'tdim, qanday qilib qo'shiqlarni buyurtma qilishingiz mumkinligini. Ota-onam mening tojim. Men sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Xo'jayinim va bolalarim baxtiga sog' bo'lsin. 08-52 raqamdan kelgan. Nukusdan Sarvinoz, onajonim va hamma xotin-qizlarni 8-mart bayramlari bilan tabriklayman deya 14-15 raqamdan kelgan. Azizlar, hozir birgalikda reklamani tomosha qilamiz va keyin davom ettiramiz. Azizlar, 71 kod bilan 214-16-21 raqamlariga qo'ng'iroq qiling va yaqinlaringizga salomlaringizni yo'llashingiz mumkin. Aynan o'sha manzillarda, o'sha raqamlarda yana bir SMS yo'llashingiz mumkin bo'lgan manzilni ham aytib o'taman. 17-00 raqamlariga gap so'zdan so'ng salom tabriklaringizni yo'llang va hozir shu paytgacha kelgan SMS'larni o'qib beraman. Barselona eng kuchli jamoa, realchilar. Havolanmang, hali o'yinlar oldinda, bayram qilishga hali erta oldindan. Oldinda Manchester City'dan menimcha tip olinglar deganlar, menimcha hali Manchester City bilan o'yin haqida gapirayotgan bo'lsa kerak. Husanboy Andijondan 78-82 raqamdan yo'llaganlar bu gapni. Elyor Hoshimov eshitsalar juda ham xursand bo'lardi. Husanboy, salom hurmatli boshlovchi. Rahmat. Faxriddin Rahmat 81-34 raqamdan kelgan. Yana bir xabar. Qo'ldoshlar sulolasi jiyanimiz Nargizani tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Baxt taxt hamrohing bo'lsin Manzura opang. 88-33 raqamdan kelgan xabar. Azizlar, bizda navbatdagi qo'ng'iroq bor. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Bahor muborak bo'lsin. Rahmat, o'zingizga ham. Rahmat, tanishamiz. Nigina Yangiyo'ldan. Nigina? Ha. Xursandmiz. Salom tabriklar bormi? Oila a'zolarimga. Turmush o'rtog'imga. Hamma taniganlarimga, sizlarga. Ijodingizga ijod qo'shilsin, jamoangizga omad tilayman. Rahmat. Ayni damda televizor ko'rish bilan bir qatorda nimalar bilan mashg'ulsiz? Biz chaqaloqni qaramaymiz. Chaqaloqqa qanaqa ism qo'ydingizlar? Nodirbek. Nodirbek, katta yigit bo'lsin. Salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat. Bizda shunaqa gaplar, eslatib o'taman, 71 kod bilan 214-16-21 raqamlariga qo'ng'iroq qiling, faqat efir davomida. Efirdan keyin aslo telefon qilish mumkin emas. Demak, navbatdagi SMS'lar.
Hurmatli kursdoshlar To'lqin, Irodaxon, Isomiddin sizlarga ko'pdan ko'p salom. Biz kursdoshlar sizlarni topa olmayapmiz. Tezda biz bilan bog'laning deganlar 7740 raqam egasi. Jannatim onam, davlatim dadam, qizingiz Lola 1486 raqamdan yo'llagan. Zalog'im Shabbona, seni juda ham yaxshi ko'raman. Umring uzoq bo'lsin 1311 raqamidan. Yana bir xabar. Men Dag'betdan Samarqand aeroporti yashovchi xolajonim Lutfiyani 63 yoshlari bilan tabriklayman. Jiyalari va opalari Robiya va Rohila 72-59 raqamdan kelgan. Hozir kechagi Real Madrid va Barcelona o'yini haqidagi juda ham agressiyaga boy SMS'lar ko'payib ketdi. Azizlar, bu shunchaki o'yin, qiziqib ketish, qizishib ketish kerak emas. Hammasi pozitiv bo'ladi degan umidaman ko'rsatuv davomida. Ota-onam doim sog'-omon bo'lsinlar. Buxorodan 3022 raqamdan kelgan. 22-chi sonli maktabning 8-chi sinf o'quvchilariga alangali salom. Qizilchadan Marjona. Kechagi kun o'tmish, ertangi kun sirmish, bugungi kun sog'a. Qani do'st olg'a deganlar 1579 raqamdan kelgan. Rahmat sizga ham, olg'a omad yor bo'lsin. Jannat onalar oyog'i ostida dunyodagi barcha onalarni 8-chi mart bilan tabriklayman. Onajonim guldek ochilib yuring. 9779 raqamdan kelgan. Onajonimni 8 mart bayrami bilan tabriklayman. 9774 raqamdan kelgan. Kelayotgan 8 mart bayrami bilan onajonim va ayolim hamda opajonlarim, qaynonamni tabriklayman. 18-20 raqamdan kelgan. Bahorning ilk kunlarida men va turmush o'rtog'imni tug'ilgan kunlari bilan tabriklayman. 8 mart muborak bo'lsin deya Ziyoda 0930 raqamdan kelgan. Singlim tabriklayman. Hilola Hamidova begim qo'shig'ini so'rabdilar. Marg'ilondan 1717 raqam egasi. Azim aka tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Bulung'urdan Islom ukangiz 9599 raqamdan kelgan. Yana bir xabar, barchani kelayotgan bayramlar bilan tabriklayman. Denovdan 7882 raqamdan kelgan. Qizlarim Dilora, Shalola, Shabbonani 8 mart bilan tabriklayman. 25-26 raqamdan kelgan. Hammaga salom. Beruniy tumanidan Fayzbek. Barsa eng zo'ri 8292 raqamdan kelgan. 45-chi maktab 8-chi B sinf o'quvchilariga alangalik salom. Azizbek Muhiddinov 50-53 raqamdan kelgan. Salom, xayrli kun. SMS chat Ashaddiy muxlislari va muxlisalari charchamanglar. Biz Hasan Bay Rahmat, Rahmat Andijonda 7882 raqamdan kelgan. Assalomu alaykum onajonim Xolida, Xojonani sog' salomat bo'lishlarini tilaymiz. Qizlari Nargizda 0730 raqamdan kelgan. Onajonimga uzoq umr tilab qolaman. Baxtimga sog' bo'ling. Onajon Qashqadaryoliklarga salom. Javohir Bekdan 1676 raqamdan kelgan. Azizlar, birgalikda navbatdagi klipni tomosha qilamiz. Siz esa bizga SMS'laringizni yo'llashdan aslo to'xtamang. Demak azizlar, biz quvnoq kayfiyatda davom etamiz. 71 kodi bilan 214 1621 raqamlariga qo'ng'iroq qiling yoki bo'lmasam 1700 raqamlariga gap so'zdan so'ng SMS'laringizni yo'llashingiz ham mumkin. Demak davom etamiz. Qorako'l ahliga salom. Yangi bozordan Shahzod 8858 raqamdan kelgan. Oyjonim sizni yaxshi ko'raman. O'g'lingiz Jahongir 3702 raqamidan. Salom Baxmaldan farzandlarim Dilnura va Dilxushga hamda turmush o'rtog'im Orzugulga alangalik salom yo'llayman. Qahramon 0835 raqamdan. 25-chi maktab 10-chi B sinf o'quvchilariga salom. Fayazjon 3084 raqamdan kelgan. 31-chi maktab 9-chi E va 11-chi D sinflariga alangalik salom. 7882 raqamdan kelgan. Men turmush o'rtog'imni va o'g'il qizimni yaxshi ko'raman. 4983 raqamdan kelgan ushbu xabar oxirigacha yetib kelmagan, kelgan qismini o'qib berdim. 3177 raqamdan kelgan. Hammaga salom. Jasurbekni kelayotgan 10 mart tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Ukam ikkimiz bir xil muchal, bir oyda tavallud topganmiz. Shahnoza 3177 raqamlari yo'llaganlar. Dugonam Xolida tezroq tuzalib ketgan. Sensiz zerikib ketdik. Do'stim Murod Shippakka ham alangalik salom deya Zarina 0017 raqamdan yo'llaganlar. Dunyoda mehribonlar ko'p, ammo bitta mehribonim bor. Dengizdan ham ko'p mehri dunyoda. Yagonam, bir donam, mening ko'zim quvonchi, sevgan gullar atirgul, bilmaydi atirgulim o'zlari, dunyoyim boru bidim deganlar. 0116 raqamdan kelgan ushbu xabar. Salom, men o'g'lim Islombekni yaxshi ko'raman, doimo sog' bo'lsin. Forishdan Hilola 0248 raqamdan yo'llaganlar. Salom, men o'g'lim Islombekni yaxshi ko'raman, doimo sog' bo'lsin. 0248 raqamdan kelgan. Onam bolamga bahor fasli bilan tabriklayman. Kelayotgan 8 mart bilan ham 1686 raqamdan kelgan. Barcha yangi bozorliklarga salom va albatta 34-chi maktab 8-chi G sinf o'quvchilariga alangalik salom. Yangi bozordan Samandar 2395 raqamdan kelgan. Onajon sizni yaxshi ko'raman. Farangiz 0610 raqamdan yuborganlar. Azizlar, navbatdagi klipni tomosha qilamiz va tezda qolgan SMS'larni o'qib beraman. Marhamat.
Azizlar bizga eng noodatiy SMS-larga yo'llaganlarga o'zimiz qo'ng'iroq qilamiz. Bu SMS-lar shunchaki ayni damda nimalar bilan band ekanligingiz haqida yoki bugun kun davomida qanaqa qiziqarli voqealar bo'lganligi haqida bo'lishi mumkin. Bizga SMS yo'llashdan to'xtamang. Demak, SMS-larni o'qib beraman. Farg'ona davlat universiteti 1963-guruh talabalari barchangizni yaxshi ko'raman. Kursdoshingiz Dilozorim 0812 raqamdan yo'llaganlar. Bahorga ishonmang, u shunday fasl, xushbo'y gullarni ham tashlab ketadi. Sevgiga ishonmang, u shunday hazil, oshiqlar ko'zini yoshlab ketadi deganlar. 2588 raqam egasi, xabaringiz oxirigacha yetib kelmagan. Onajon, sizni yaxshi ko'raman, o'g'lingiz Ibodilla. 6558 raqamdan yo'llaganlar. Onajonim, sizni juda ham yaxshi ko'raman, baxtimizga sog' bo'ling. 0623 raqamdan kelgan yana bir xabar. Onajonim, sizni yaxshi ko'raman, qizingiz Sabrina 3218 raqamdan yo'llangan. Azizlar, bizga SMS-laringizni qiziqarliroq tarzda yo'llashga harakat qiling deb qayta-qayta aytib beraman. Ukam Hasan va singlim Zuhrani tavallud ayyomi bilan tabriklayman. Umrlari uzoq bo'lsin. 3629 raqamdan kelgan. Ha, aytganda azizlar, siz SMS-laringizni, xabarlaringizni Instagram'dagi o'zimning shaxsiy sahifamga yubormang, iltimos. Keyin mendan xafa bo'lib xabar yuborayotganlar ham orangizda talaygina. 17:00 raqamlariga gap so'zdan so'ng salom tabriklaringizni bemalol yo'llashingiz mumkin. Ayjon, seni yaxshi ko'raman deganlar 54-96 raqam egasi. Assalomu alaykum, Shahrisabz shahri 11-chi maktab 10-chi V sinf o'quvchilariga alangalik salomlar. 3168 raqamdan kelgan. 78-82 raqamdan kelgan xabar. Mohindra opa, men sizdan xafaman chunki SMS-larimni o'qimadingiz deganlar. Men ham sizdan xafaman chunki SMS-ingizni o'qigandim, lekin siz eshitmabsiz. Navbatdagi SMS. Assalomu alaykum, Matluba kelinoyi, sizni tavallud ayyomingiz bilan tabriklayman. Sizga uzoq umr, sihat salomatlik tilaymiz. Toshkent viloyati, O'rta Chirchiq tumanidan Rahmatullayevlar oilasi 74-34 raqamdan kelgan. Barchani, oyim va opamni 8 mart bilan tabriklayman. 27-73 raqamdan kelgan. Salom akam Muhammad va ukam Farizjonga salom, ishlaringizda omad. Nukusdan Sherzod 87-97 raqamdan yo'llaganlar. Hammaga salom. Qizim Muqaddasga alohida salom deya Mamadboy 90-14 raqamdan yuborganlar. Yana bir xabar. Salom yoshlar telekanali ijodkorlari, charchamanglar. Mening ismim Ahror. Men o'z xizmatdoshlarimga G'iyos, Alpomish va hamma do'stlarimga salom yo'llayman. 83-49 raqamdan yo'llaganlar bu xabarni. Yana bir xabar. Salom Mohinur, bahor ayyomi hammaga muborak bo'lsin. SMS chat ijodkorlari, hech qachon bahoriy kayfiyat tark etmasin. Zomin tumani Turkmandan Hasan 97-92 raqamdan yo'llaganlar. Ijodiy jamoamiz, eshitdingizmi? Sizlarga omad tilayaptilar. Demak, navbatda reklama tomosha qilamiz. Davom etamiz. 5 mart kuni o'g'lim Behruzbekni tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. 0313 raqamdan kelgan, lekin chala yetib kelgan. Onajonimni 8 mart hamda tug'ilgan kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. O'g'lingiz Ziyodilla 0083 raqamdan yo'llaganlar. Salom umr yo'ldoshim Ma'rufbek hamda o'g'lim Imronbek, sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. 1906 raqamdan yuborganlar. Yana bir xabar. Boshlovchi, men sizdan xafaman, SMS'imni o'qimadingiz. 20:06 raqamdan 2006 deganlar, balki raqamingizni oxirini shunaqa deganmisiz, lekin bu xabarni 1973 raqamdan yo'llaganlar. Bu turishda hozir butun muxlislarimiz menga sizdan xafaman, SMS'imni o'qimadingiz deb hozir yozishsa kerak. Ulgurganimcha o'qib beryapman, eshitib turing. Yana bir xabar. Ota-onam baxtimga sog' bo'lsin. 30-32 raqamdan kelgan. Salom, qo'sh tamg'ali ahliga salom yo'layman. Otabek 77-01 raqamdan kelgan. Azizlar, o'zingiz ham SMS-laringizni juda ham qiziqarli tarzda yo'llashga harakat qiling. Salom, o'zimni 8 mart kuni tug'ilgan kunim bilan tabriklayman. 92-98 raqamdan yo'llaganlar. 1960 talabalari qizlarini bayram bilan tabriklayman. 08-12 raqamdan yo'llagan. Dadajon, sizni yaxshi ko'raman. Farangiz 06-10 raqamdan kelgan. Hammaga salom, Chinozdan Shahzoda 16-93 raqamdan kelgan. Hammaga salom, bugun otamning tug'ilgan kunlari bilan tabriklaymiz. 19-19 raqamdan kelgan. Toshkentga salom 02-74 raqamidan. Onajonim, siz meni bahorimsiz, ko'zlarimni nurisiz, qalbimning quyoshi, bayramingiz bilan. 34-68 raqamdan kelgan xabar. Barchaga omad tilayman. 9-B sinf o'quvchilariga ham alangalik salom. Xurshidga alohida salom. 74-27 raqamdan kelgan.
Omad aka, sizni juda ham qattiq hurmat qilaman. Onangiz, ota-onangiz va meni baxtimga doimo sog' bo'ling. Bo'g'irsog'ingiz 9702 raqamlarini yo'llaganlar. Assalomu alaykum hamma go'zal ayollarimiz, mehribon onajonlarimizni bayramlar bilan tabriklayman. Guliston tumani Yulduz mahallasidan Sarvinozni juda ham hurmat qilaman. Sardobadan Sherif 9902 raqamlarini yo'llabdilar. Azizlar, birgalikda klipni tomosha qilamiz va aynan mana shu klip Instagramdagi yoshlar TV sahifamiz orqali so'ralgan klip edi. Marhamat. Telefon raqamlarimizni eshitmay qolganlarga bugun eslatib o'tmayman. Ertaga ham SMS chat dasturini tomosha qiling, chunki bugun suhbatlashishga kech bo'ldi. Efirimiz yakunlanib bormoqda. Bizni har dushanbadan jumaga qadar 17:00 dan boshlab tomosha qiling. Mana shu vaqtlarda siz bilan suhbatlashishimiz mumkin bo'ladi. Ertaga eslatib o'taman, chunki hozir dastur tugagandan so'ng bizga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum jonim Zulayho, Dilnoz, Sarvina, Dilafruz, sizlarni kelayotgan 8 mart bayrami, ayollar bayrami bilan chin yurakdan tabriklayman. Nabirangiz Bobojon, Dilangiz, o'g'lingiz Bebosh, Husniddin, Burxoniddin, Nizomiddin 8779 raqamidan kelgan. Kelayotgan 8 mart bilan dunyodagi barcha onajonlarimizni tabriklayman. Onajon, sizni yaxshi ko'raman. Jannatim onam, marhamat. Marhamatdan Maxsuma 13-23 raqamdan kelgan bu xabar. Do'stim Odil ham, ukam Muhammad, do'stim Odil ham, akam Muhammad, ukam Farizjonlarni bugun tug'ilgan kunlari bilan tabriklayman. Nukusdan Sherzod, rahmat, rahmat. Sizga ham muborak bo'lsin. 8797 raqamdan kelgan, biz ham yaqinlaringizni tabriklaymiz. Assalomu alaykum Qashqadaryo viloyati Kasbi tumani 12 qishlog'idan Saida va Shahloman, onajon va bo'lajak qaynonamni 8 mart bilan tabriklayman. Otajonim, kelishingizni intizorlik bilan kutyapmiz. 24-28 raqamdan kelgan qizim Imronxonga salom deya dadasi 30-70 raqamdan yo'llaganlar. Men 1 marta baqirganim sizga baxt, shodlik, quvonch olib kelgan edi. Qolganlari uchun meni kechiring onajon deganlar. 9007 raqam egasi. Salom umr yo'ldoshim Ma'rufbek hamda o'g'lim Imronbek, sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. 19-06 raqamdan kelgan o'g'lim Muhammad Alini yaxshi ko'raman. Yaqinda maktabga chiqadi. 26-01 raqamdan kelgan Muhammad Ali, maktabga chiqsangiz faqatgina 5 baholarga o'qishga harakat qiling. Muhammad Amin o'g'lim, qizim Zahrona juda ham yaxshi ko'raman. Umrlari uzoq bo'lsin. Onasi Dildora 15-71 raqamdan yo'llangan. Dada jonim, ona jonim, dunyo turguncha turinglar. Biz farzandlaringiz, sizlarni juda ham yaxshi ko'ramiz. Akam opalarimni nomidan Erkatoy qizingiz Ro'zigul 9820 raqamdan kelgan. Zarifa opa jonim, O'lmasoy, Nigora, Ozoda, Odina, Nodira, Dildor opalarimni 8 mart bilan tabriklaymiz. Keliningiz Sadoqat 9757 raqamdan yo'llaganlar. Adasi, biz sizni yaxshi ko'ramiz jonim bilan. Bizni baxtimiz siz. Toshkentdan Xaliqova 6177 raqamdan yo'llaganlar. Salom hammaga, jiyanim Madina Bonuni tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. 6733 raqamining ushbu SMS oxirigacha yetib kelmagan. Onajonim Nafisa, singillarim Xolida, Xadicha va Shahlo, galangalik salom. Jizzax viloyati Uyaz qishlog'idan Guli 4103 raqamdan kelgan. Men Samarqand viloyati Tayloq tumani O'rayelpok mahallasida yashovchi onajonim Boyjitova Gavharni tavallud ayyomi bilan chin qalbimdan tabriklayman. 5798 raqamdan kelgan, biz ham tabriklaymiz. Yana bir xabar. Salom men do'stlarimga Bobur, Botir, G'iyos, Jonibek, Sardorga va boshqa sinfdoshlarimga, safdoshlarimga salom. Salomat bo'lishlarini tilayman. Yoshlar telekanaliga zafar tilayman deganlar 8349 raqam egasi, biz ham sizga zafar va muvaffaqiyatlar tilaymiz. Muhammad man tuya, men tojikchasini tushunmayman, 8665 raqamdan kelgan. Yana bir xabar. Samarqand viloyati Qo'shrabot tumanidagi Shova mahallasidagi Bahromni 12 mart tug'ilgan kuni bilan tabriklayman deya 19:32 raqamdan kelgan azizlar bizda SMS'lar ko'p. Menimcha o'qib ber. Ha, oxirgisini o'qing. Salom onajonim Zulayho, Dilnoz, Parvina, Dilafruz, sizlarni kelayotgan 8 mart bilan tabriklayman. O'g'lingiz Bebosh, Husniddin, Burxoniddin, Nizomiddin 8779 raqamdan yo'llaganlar. Bu xabarni azizlar bizni bir soat davomida tomosha qilganingiz uchun rahmat. Hammangizga faqatgina quvnoq kayfiyat tilaymiz. Salomat bo'ling. Xayr.